Davud Sotvoldiyev degan birodarimiz domla go'daklar jannatga ota onasini olib kirib ketadi deyilgan debdilar. Albatta bunga o'xshagan xabarlar bor. Jannatga farot bo'ladi degan ma'noda hadislar bor. Janoza namozini o'qilganimizda marhum, ya'ni vafot topgan, ya'ni mutavaffo go'dak bo'lsa, Allohumma ij'alhu faratan deyiladi. Ey parvardigora, bu go'dakni bizga ya'ni farot qilgin. Farot jahannamdan parda. Jahannamdan parda. Bir ayol masalan homilasini tushirib qo'ydi. Homilada xilqat bor, ovoz bor, nomi qo'yildi, ko'mildi. Yoki yosh go'dakni ya'ni topshirib qo'ydi Robbiga. Nima bo'ladi? Sabr qilsa, Allohdan farot umidini qilsa, jannatni eshigini oldida kutib turadi u. Onasini jahannamga tashla deydigan bo'lsa, o'shunaqa vaziyat bo'lib qoladigan bo'lsa, u jahannamni eshigini tangiga borib olib, Robbidan iltijo qilib so'raydi. Onamni menga ber, jannatga olib kiray deydi. O'shaning uchun bunday farzandlar, bunday bolalarni albatta musibatni oldini olish kerak. Musibat kelib qolsa, mana bu umid bilan inson Allohdan yaxshi umid qilish kerak. يا رب العباد وانتشت روحي